Assalomu alaykum, bizni ijtimoiy tarmoq YouTube, Instagram, TikTokdan kuzatuvchi yor birodarlarimiz, sog' salomatmisizlar? Musofirlarga haddingiz salom. Jigarlarim, bu videoni qilishdan maqsad prosta mashinalar haqida ozgina obzor bermoqchi edik. Birlamchi kredit deganda bizada birlamchi ham bor. Avtosalondan mashinalar olib chiqmasdan turib, biz olib chiqib qo'ydik o'zi. Avtosalondan mashina olib chiqmasdan turib, dogovorni o'zingizlar nomingizga qilib kredit qilib chiqarib beramiz. Va ikkilamchi kreditlarimiz ham bor. Yurgan bes probek mashinalarimiz ham bor, probekli mashinalarimiz ham bor. Opisaniyada o'zimizdan nomerlar yozilgan, kimdir qiziqsa Elparvarjay ham avtokredit uzib yozsanglar bizani kanal kelib chiqadi. Kimgadir qanaqa mashina kerak bo'lsa bemalol telefon qilsanglar bolalarimizga javob berishadi. Misol tariqasida tushuntiring, 2020 yil Gentra, bosh to'lov 2400 dollardan chiqadi, oylik to'lov 4700-4800. 2022 yil Cobalt misol uchun bu ham bir 2600 dollar bilan chiqadi. 2019 yil Gentramiz qora, qora oq ranglar farqi yo'q. 19, 20, 21, 22 yil mashinalarimiz bor. Bosh to'lov asosiy 2000 dan 2.5 minggacha bosh to'lov. Bes probekli Gentralarimiz ham bor. Bes probek Gentralarimiz ham bosh to'lovi 3.5 ming dollar. Bes probek 2024 Cobalt'larimizning narxi 2900 dollar bilan chiqib ketadi. Oylik to'lov 5300 so'mdan chiqadi. Kimgadir qiziq bo'lsa, manzilimiz Toshkent shahar, Sergeli mashina bozoriga yetmasdan chap qo'lda bir mashina bozori 300 metr yetmasa chap qo'lda metro zapravkadan chiqib yurishida. Kelsanglar, birlamchi kredit ham qilib beramiz, ikkilamchi kredit ham qilib beramiz, bitta pasport evaziga 12 viloyatga qilib beramiz. Yurgan mashinalar ham bor, bes probek mashinalar ham bor. Opisaniyada nomerlarimiz yozilgan, bemalol aloqalashsanglar, call centerdagi bolalar javob berishadi. Agar kimgadir telefon bilan joyimizga kelsanglar, o'zimizda shu yerda yanada kelishtirib, savdolashib qilib beramiz mashinani. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bu videoni imkon qadar yuborib qo'yasizlar.